Toshkent shahar hokimligi tomonidan o'tkazilayotgan Toshkent Flower Festival 2022 bayramiga qizg'in hozirlik ko'rilmoqda. Maydonda mashhur ulkan daraxtlar, yapon sakurasi va o'zbek chinorlarining sun'iy ko'rinishlari, shuningdek yangi O'zbekiston istirohat bog'ida qad rostlagan minora nusxasi namoyish etiladi. Festival 6-8 may kunlari Alisher Navoiy nomidagi Milliy kutubxona binosining orqa maydonida bo'lib o'tadi. İş jarayoni qizg'in davom etmoqda. Ko'rib turganingizdek 80% iş uje bajarilgan. Ushbu festivalni tashkil etishdan maqsad aholini dam olish kunlarini maroqli tashkil etish hamda Toshkent shahrimizdagi mahalliy va xorijiy turistlarni yanada jalb qilish asosiy maqsadimiz. Hammani 6 may kuni ushbu festivalga taklif qilib qolamiz. Festival maydonini bezatish uchun jami 2 milliondan oshiq gullardan foydalaniladi. Shuningdek, maydondan food courtlar hamda selfie va foto zonalar o'rin egallaydi. Eslatib o'tamiz, bu poytaxt hokimligi tomonidan e'lon qilingan 6 ta festivalning birinchisidir.